Mana keyingi ramkasi, расплод. Paytida ovqati bor ekan. Tepasidan bu yog'igacha to'la расплод mana. Bu tomoni ham bang'illatib tashlabdi расплод ni. Bu yaxshi oila ekan. Матка ni topib qo'ydim. Матка bu tomonda turibdi. Отводка ni olamiz endi bu ramkani. Buni o'ziga bersam ham bo'laverardi. Матка ni bu chekkadan topib qo'ydim. Ko'rsatib qo'yaveraman. Mana матка. Bittada topamiz. Метка si bor. Ko'rinyaptimi? Ha, mana. Mana матка. Bang'illab ishlab yotibdi. Demak, bundan ikkita отводка ga yarasha olaman. Ikkita ovqatli, ikkita расплод. Shunda natijaga yetamiz. Hozir ikkita расплод olibman, ikkita ovqatli olibman. Menimcha yetsa kerak. Qolgani o'zida qoladi. U yana kuchsizlantirib yubormaslik kerak. Hozir bitta ko'raman, ovqatlari yetarli bo'lsa olaman. Romkalarda ovqat qolmagan bo'lsa, ovqatni qaytarib beraman.